Bugun biz yangi ashulamizni kommentariyasiga kelgan kommentlarni o'qiymiz. Negativ kommentariy chiqdimi o'zi? Muhosa. Очки qidiryapman. Voy, уже videoni boshlab bo'ldim, boshqatdan boshlamayman videoni. Bo'pti, давай. И bu o'rtada музыкальный пауза qilib очки taqib oldim. Boshida yo'q edi. Давай, давай, o'qi. Bizda faqat shu ashula bo'ladi. Bu zo'r-ku. Bizni Cha, cha. Bizni planimiz ham shu-ku, opajon. Cengiz. Lekin oysolchalarim yodlasin ko'proq. Так, bitta it olib kelib vovillatib qo'yapsizlar. Va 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 va. Ha, san nima it demoqchimisan mani shu bilan? It va seni chancha ashulasi. Bu joyini man 100% kesib tashlayman video. Yaxshi, lekin menga yoqyapti kommentariyalar пока. Vav vav deb. San ko'ryapsanmi? Sani joying qiziq emas bolalarga, imенно mani joyimni yodlashgan. Vav vav degan joyni yodlashgan. Да. O'sha it bo'lsa ham o'sha yodlangan o'sha joyi. Demak, qiziq shu narsa. Tushundingmi? Yana bir oy azoblan. Bir oy emas. Ko'proq azoblanish kerak. Va chunki bizani hali proyektlarimiz ko'p. Да. Keyingisi baba ba. Ba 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 yaxit. Baba, oppa. Да, o'sha zo'r. Ipon ikkinchi ismi Shazam. Hindlar o'zbekcha o'rganib. Hindlar o'zbekchani o'rganibdi. O'ldim mana shu kommentga mana bor. Menga o'zbekligim yoqadi, men hindlarga o'xshamayman. Yigit чётко aytadi. San Qara, to'xta, nimaga men buni qo'shdim aytib olay, to'xta. Kommentlarni o'qib chiqyapman-da, hamma Senura joyini yozgan. O, uni men yozganman u joyini. Xarakterini men berganman Senurga. Hamma Senurni maqtayapti, voy. Men meni ham maqtaysiz, mana o'shani topib oldimda, o'shani qo'yib berdim mana. Lekin zo'r rep olarmikin, qara. O'ziga yaxshi komment skrinshot qilganda, manga kelganda gugurt choppa. Man gugurt chopmasman. Ana endi gugurt cho'pi va it chacha bo'ladi. Round. Endi ko'nglim joyiga tushdi, bu videoni qo'yasan endi. Kim bu bolaga ответ bo'pti-yu? Да. Atilab o'sha joyda kim bu bolani olgan joyimizda olganmiz va bunga juda ham ko'pchilik e'tibor beribdi, sizlarga qoyil. Sizlarga rahmat. Negativ yo'q? Кстати, negativ почти topmadim man. Rostdan. Qiynalib ketdim. Ha. Nimaga? Nimaga bizga negativ yozishmadi? Bez Что-то man so'kkanlar bor, но ular negativ deb qabul qilmadimda. Bitta ma'noli bir nimadir yozganmi desam, yo'q, unaqa narsa. Man что-то siqilib qolman negativ yozishmaganiga. Yo, уже taqdirga tan berishdi deb o'ylayapman. Baribir foydasi yo'q bo'lib, baribir shunday ekan deyishyapti. Лучше maqtab ko'ramiz, balkim shundan keyin jim bo'lardi. Да. Хорошо. Sog' bo'linglar, salomat Hammaga bo'linglar. rahmat. Ashulamizga video olib, o'zinglarning akkauntinglarga qo'ysanglar, biza добавить qilamiz. Katta.